Charchadim. Tashvishli bu dunyoning tashvishidan charchadim. Hech tugamas bitmas u ozoridan charchadim. Bir yonda yolg'onlar ko'p, ko'ngil turar panada. Ne qilay bu dunyoning aldovidan charchadim. Insonlarda havas kam, hasad turar bo'y cho'zib. Mehrdanchi nafrat ko'p, hech erinmay sanadim. Boylik to'playin deydi, birov bilan ishi yo'q. Pul kasrida yongan u mehrsizdan charchadim. Dardingizni aytsangiz, o'zni do'stdek tutadi. Mishmish ketsa bolalar o'qrayib der, bilmadim. Siz yig'laysiz, u esa kulib kafan bichadi. Eyvoh, samimiylik yo'q, soxtalikdan charchadim. Ota-ona so'rasa, farzanda bo'lmaydi vaqt. Hatto zarda qiladi, qo'rqmaydimi, bilmadim. Ta'na toshlarin otar, gunohkor u nonko'rlar, shayton malayi bo'lgan nokaslardan charchadim. Xotinining puliga qaraydigan erkak ko'p. Uyda ayol bosh rolda, lolu hayron qaradim. Erning gapi o'tmaydi, yashar doim xizmatda. Shu holatni ep ko'rgan dayuslardan charchadim. Farzandining qorni och, ayol yurar ko'chada. Maishatdan ortmaydi, unda hayo ko'rmadim. Bolasini o'ylamay, kulib yurar tirjayib. Vijdoni yo'q bundayin ayollardan charchadim. Shunday ayollar yashar, erdan ko'rmaydi vafo. Yegani faqat kaltak, achinib zor yig'ladim. Har bir qilgan ishidan erkak ayib axtarar. Ayolda sabr toshday, xudbinlardan charchadim. Qariyadan so'radim, nedan ko'rdingiz ozor? Ularda ham bor javob, gapni bo'lmay tingladim. Qizim, bir qaragin, hech kim qilmaydi shukr. Axir yashayapti-ku, nolishlardan charchadim. Yozdim mana bir talay haqiqat tomchilarin. Ko'nglim ochib men asta ozorlarni qamadim. Bilmay ranjitgan bo'lsam, ayibga yo'ymang faqat. Gina saqlamang dilda, g'ashliklardan charchadim. Sabina yozar doim haqiqatni chamalab. Yolg'oni yo'q koshonam ostonasini xatladim. Birgina iltimosim, aldamang hech kimsani. Yana aytay, dunyoda ozorlardan charchadim.